Assalomu alaykum. Bu hozircha shu kanali va Kamina Shahriyor Amonov. Ayni kunlarda O'zbekiston fuqarolarining xorijga chiqishi uchun shart va zarur bo'lgan O'zbekiston Respublikasining xorijga chiqish pasportini respublikamizda joylashgan xorijga chiqish va fuqarolikni rasmiylashtirish bo'limlarida bemalol rasmiylashtirib pasportingizni olsangiz bo'ladi. Ammo men qo'limdagi mana bu pasportni O'zbekistonning xorijga chiqish pasportini O'zbekistonning Nyu-Yorkdagi bosh konsulligi orqali rasmiylashtirdim va bugun bu pasportni qo'limga oldim. Xorijga chiqish biometrik pasportini olish jarayoni qanday kechganligi haqida bugungi video dasturimizda sizlarga qadam va qadam tushuntirib o'tishga harakat qilaman. Xorijga chiqish biometrik pasportini rasmiylashtirish konsullik muassasalari tomonidan xorijda doimiy yashaydigan va doimiy konsullik ro'yxatida turadigan fuqarolarga, shuningdek O'zbekiston Respublikasi hududida doimiy yashaydigan va xorijda 6 oydan ko'p muddatga xizmat safari, o'qish, davolanish, kontrakt bo'yicha ishlash, oilasi bilan birlashish maqsadida xorijga vaqtinchalik yashash uchun ketgan hamda konsullik muassasalarida vaqtinchalik ro'yxatda turgan O'zbekiston Respublikasi fuqarolari xorijga chiqish biometrik pasportini rasmiylashtirishlari mumkin. Alohida eslatib o'taman, faqatgina doimiy ro'yxatdagilar pasportini xorijda olishlari mumkin degan asossiz mishmishlar yuribdi. Aslida unday emas. Yuqorida ta'kidlab o'tganimdek, O'zbekiston fuqarolari xorijga chiqish pasportini yashab turgan mamlakatlardagi O'zbekistonning konsullik bo'limlariga murojaat qilib, konsullik bo'limiga vaqtinchalik ro'yxatdan o'tib qo'lga kiritishlari mumkin bo'ladi. Xorijga chiqish biometrik pasportini rasmiylashtirish uchun elektron ariza anketa to'ldiriladi va zarur hujjatlar biriktiriladi. Misol uchun siz hozirda Amerika Qo'shma Shtatlarida bo'lsangiz, demak, O'zbekiston fuqaroligini tasdiqlovchi pasportingiz, green card nusxasi yoki talaba bo'lsangiz, yoki davolanishga kelgan bo'lsangiz, xullas qisqa qilib aytganda, yashab turgan joyingizda qonun doirasida yashayotganingizni tasdiqlovchi hujjat kerak bo'ladi. Pasport olishimda yana surat kerak bo'ldi. Harbiy guvohnomamning ham nusxasini taqdim etdim. Surat uchun alohida e'tibor berish shart emas. Sababi ushbu siz taqdim etayotgan surat sizning pasportingizda bo'lmaydi. Pasport uchun alohida suhbat kunida konsullik bo'limida alohida suratga tushasiz va mana shu surat sizning pasportingizga keyinchalik joylanadi. Siz bilan suhbat kuni belgilangach zarur hujjatlarning asl va nusxasini va biometrik ma'lumotlarni taqdim etish uchun, shuningdek, pasport uchun to'lovni amalga oshirish hamda barmoq izi va suratga tushish uchun konsullik bo'limiga tashrif buyurishingiz kerak bo'ladi. Farzandingiz agar xorijda tug'ilgani bo'lsa, farzandingizni tug'ilganlik to'g'risidagi guvohnomasini ham olishingiz kerak bo'ladi. Agarda siz farzandingizga ham pasport rasmiylashtirayotgan bo'lsangiz albatta. Bir narsani ta'kidlab o'tishim kerak. Men pasportni olish uchun konsullik bo'limiga vaqtinchalik ro'yxatdan o'tdim. Vaqtinchalik ro'yxatdan o'tishda siz doimiy yashab turgan manzilingizdan ro'yxatdan chiqishingiz talab etilmaydi. Sababi bu vaqtinchalik ro'yxatdan o'tish hisoblanadi. Vaqtinchalik ro'yxatdan o'tish tartibi ham elektron tarzda amalga oshiriladi. Pasport uchun anketani to'ldirishda eng asosiy ma'lumotlaringizni to'g'ri kiriting va so'ralgan barcha savollarga javob bering. Javoblardan biri bo'sh qolib ketsa ham anketangiz qabul qilinmaydi. Xullas, pasportni olish shaxsan menda hech qanday qiyinchilik keltirib chiqarmadim. Suhbat kunim konsullik bo'limida bo'ldim, suratga tushdim, barmoq izi olishdi va pasportim taxminan 1,5 oyda kelishi haqida aytishdi. Sababi pasport konsullik bo'limida tayyorlanmaydi. Pasport yurtimizda tayyorlanib, yashayotgan manzilimizdagi konsullik bo'limiga yuboriladi. 23 kun deganda pochta manzilimga pasportim tayyor bo'lganligi va olib ketishi mumkinligi haqida xabarni oldim va pasportni borib olib keldim. Yana bir narsani mana shu joyga kelganda aytib o'tmoqchiman. Konsullik bo'limida bo'lganimda konsullik bo'limi xodimlari bilan biroz suhbatda bo'ldim va ular imkon qadar vatandoshlarimiz tomonidan berilayotgan savollarga
o'z vaqtida javob berishga harakat qilayotganligi va hujjatlar masalalarida ularning muammolarini imkon qadar o'z vaqtida tez hal qilib berishga bel bog'laganligi haqida aytib o'tishdi. Undan tashqari, agarda siz Amerika Qo'shma Shtatlarida istiqomat qilayotgan bo'lsangiz, ya'ni o'zbekistonliklar orasida ko'ngillilar bo'lib konsullik xizmatiga yordam berishni istagan insonlar bo'lsa, ular bilan ham hamkorlikka tayyor ekanligini ma'lum qilishdi. Balkim kimdir konsullik bo'limi web sahifasini yangicha ko'rinishda yaratib berishni istar. Balkim yana kimdir fuqarolarning savollariga tez va aniq javob berish uchun onlayn chat yoki bo'lmasam bot xizmatini yo'lga qo'yishni uddasidan chiqar. Yoki kimdir telefonga avto javob, avto ответчик xizmatini o'rnatishni biladi. Agarda sizda mana shu kabi savollarga biror bir yechim yoki taklif bo'lsa, unda albatta taklifingizni konsullikka bildirishingiz mumkin bo'ladi. Ular siz bilan hamkorlik qilishga tayyor. Xulosa, qo'limda xorijga chiqish biometrik pasporti va bu pasport 10 yil muddatga beriladi. Voyaga yetmagan farzandingiz uchun esa mazkur pasport 5 yil muddatga rasmiylashtirib beriladi. Shaxsiy fikrimni aytadigan bo'lsam, AVIR stikerining bekor bo'lishi o'zi yurtimizda katta bir voqealardan biri bo'ldi deb bemalol aytsak bo'ladi. Bugungi kunga kelib esa xorijga chiqish biometrik pasportlarini joylardagi konsullik bo'limlarida rasmiylashtirilayotgani xorijda yurgan vatandoshlarimiz uchun ancha qulaylik bo'ldi desam, menimcha to'g'ri bo'ladi. Mana shu misollarning o'zi ham mamlakatimizda olib borilayotgan islohotlarning natijasi desam, menimcha yanglishmayman. Bu YouTube'dagi hozircha shu kanali va Kamina Shahriyor Amonov edi. Navbatdagi dasturimizda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling. Fikr va mulohazalaringizni esa izohlarda kutib qolamiz. Salomat bo'ling.